Kechada esimda mahallada to'p tepib ko'chani changitganmiz, o'yin o'ynab masalan. Qoraqamishda chiqadi sport bazasi bor edi, FSHM deylardi, o'sha yerga otam borganlar. Касымов, следуя совету судьи, выбирает направление удара. 1-0. Меджалол Касымов, автор гола в ворота англичан, заставил болеть. Инсон өзүгө жол ачат. Турош бермейт. Ятсен ан, турсен ан, масалан, бакт көрүп хаялды болот, де, факат. 87-нчи жыл февраль айында таклиф кылышкан. Милли терма жамаа болуп башка нерсе. تعادل لمنتخب أوزبكستان الحظ ساعدنا مرتين ولكن ليس الثالثة قاسموف ينجح في التسديد وهذا ما كنت أنبه منه يعني سان ليجنير سانو قبطون أوجن دي وارتنا وبر ورقوي ميزان ما دجان ياب ما كل دري عندي ها بقى بسوس تقبل ايديا وبلار ميزان لكن أزمنا وتكن أزم لما ما بقى عازق يوش لقيا فردوين بتسوزم بار yaxshi ko'rgan sporting bu futbolmi? U birinchi raqamda qolishi kerak. Opt prixoid gadami dedi, malaka yillar davomida keladi. O'xshab qolsa sandan zo'r. Sal o'xshamasa sandan yomon. Futbolchilik aytingda o'zingga javob berasan. Murabbiylik aytdi jamoaga. Har doim aytaman, ishlamagan u nima deydi, xato qilmaydi masalan. Futbolda ham ikkita vartaga deyiladi-yu. Yaxshi taraflari ham bor, yomon taraflari bir xillaridan u chaqib ketadigan joylari ham bor. Dastlab futbolga qiziqishingiz, umuman futbolga qanday kirib kelganingiz, bolaligingiz haqida gapirib bersangiz. Kechada esimda bolalarga o'xshab mahallada to'p tepib, ko'chani changitganmiz, o'yin o'ynab masalan, o'sha qora tursuvda oq mayka bo'lardi, yengi yo'q, nafaqat ko'p to'p tepish yoki juda ham ko'p o'yinlar bor edi masalan. Lanka degan narsa bor edi, yong'o, eshi, chilli o'yinlar bo'lardi masalan-da. Orasida qo'yan boqardi u. Kerak bo'lsa qishda va hokkey ham o'ynardi u. Daraxtga chiqib duv chetirardi u. Oppo maykali qop-qora bo'lardi. Keyin tutlar masalan. Shunaqa yoshligimiz o'tgan. Futbol tomosha qilish uchun yoki futbol o'ynash uchun darslardan qochganmisiz? Hozir yo'q desam, g'irt yolg'onchi bo'lib qolaman. Nafaqat o'yinlarni sindirganmiz, o'sha to'p bilan darslardan qochilgan, darslarga borilmagan. Ha, keyinchalik o'sha futbolga borgandan keyin xolimizmi, xolamaymizmi, qanaqadir yig'inlar bo'lardi. Kichkina musobaqalar o'shalarda maktabga ham darslarda darslarni ham qoldirganmiz edi. Lekin yana bitta fojiali tarafi 79-yil o'sha avto halokatdan bo'lganda Allohim menga yana bitta umr qaytarib bergan. Men ham kelib turib Willis boshim bilan shunaqa kalla qo'yganman. Keyin bir kun hushsiz 16-chi ko'rmani esayotganman. O'shanda menimcha Alloh qaytarib bergan shu mana bir Allohim o'zi bilguvchi o'sha yo'lni menimcha shundan kelgan 80-yil o'sha 5-yanvarda futbolga borganman. Qoraqamishda Chig'atoy sport bazasi bor edi, FSHM deylardi, o'sha yerga otam olib borganlar, birinchi murabbiyim otam olib borganlar, Yuriy Mikhailovich Gospodarchuk, hamma biladi. O'shalarda уже
mahallamiz sport shkolasiga masalan borib futbol tilini harfini o'rganish o'sha yerda boshlaganmiz. Endi mahalladagi ura-ura ayodi o'zini qonun-qoidalari bor va shu musobaqalar orqali masalan keyin shu yoshlar terma jamoasiga taklif qilishga menimcha adashmasam 84-yil bo'lsa kerak. 84mi 85mi SSR sobiq SSR terma jamoasiga o'sha yoshlar jamoasiga taklif qilinib, shu bilan sekin anu katta futbolga qadam qo'yilgandi. Juda ham ko'p xalqaro turnirlar, musobaqalar, anaqa o'rtoqlik uchrashuvlar, Germaniya bormi, Fransiya bormi, Vengriya bormi, Chexoslovakiyadami, masalan juda ham ko'p tayyorgarlik bo'lardi. Boyga aytilayotgan narsa, u paytda uje Moskvada 10-chi sinf o'qirdim. Aeroportni ko'rardi. Aeroportni ko'rardi, gostinisani ko'rardi. И майдонны көрәрдем. Булды. Уйга хам бер хилдан бер көнгә үчеп келәрдем, яна үчеп китәрдем. Ойла азаларыгыз ичидә каршылык күрсәткәнләр булмаганмы? Футболгә булган, рәхмәтле буымлы, эп балам, ни кыласам, үзеңне кыйнап, инде келеп чарчап, бу җорды яки бабер футбол контактный спорт, канагадыр латерларды яки шилинеп келәрдем. Үзеңне азаплап кереме? Qo'ysang-chi deb ko'p aytishardi, lekin Alloh shu yo'lni bergan ekan, yaxshi ko'rgan soham. Va bu narsa ota-onamning duosi, o'sha buvimlarning duoligi ijobat bo'lgan va shu mehnatim orqali, masalan, butun dunyo kesindi shu to'p orqali. 1991-yil O'zbekiston mustaqillikka erishdi. Agar SSR tarkibida qolganda, siz SSR kattalar jamoasida ham jahon va Yevropa chempionatlarida qatnashgan bo'lardim, yutuqlarga erishgan bo'lardim degan xayol o'tganmi? Bunaqa narsa bo'lmagan, demakki baribir o'ynashga o'ynadi, qolaversa mustaqil bo'ldi o'sha 91-yilda. Albatta taklif ham bo'lgan o'sha paytda pasportni o'zgartirib, lekin o'tta hech qanaqadir azgina bo'lsa ham ano nima deydi, сомнение deydi-yu, yoki ano ikkilanishmi bo'lmagan, yo'q deb masalan baribir o'zimizni yurtimiz. 17-18 yoshli yigitlarimiz yaxshi o'yin ko'rsatishadi, yangi Qosimov deymiz ularni ichida qaysidirlarni. Lekin oradan 5-6 yil o'tgach Pro Ligada o'ynayotgan yoki faoliyatini tugatib taksistlik qilayotgan bo'ladi hattoki. Mirjalol Qosimov 17-18 yoshlikda jahon va Yevropa chempioni bo'lib, kelajakda ham mana shu barqarorlikni saqlab qolishiga asosiy sabab nima bo'lgan? Haqiqatan ham iqtidorli juda ham ko'p bizda, lekin qaysidir ma'noda kimdir futbolchini o'zi ham sababchi bo'ladi. Atrof deyla ham juda ham katta ta'sir o'tkazadi o'sha yaqinlari ham, mahallagoy yoki sinfdosh ulpatlarmi, do'stlarimi masalan. Endi insonning o'ziga qolgan gap nimaki juda ham nima aytolmadim, o'zimda ham bo'lgan qanaqadir obro'ga erishgandan keyin takliflar ham bo'ladi, to'ylagami yoki boshqasimi masalan, insonni o'zida qolgan gapda. Hozirgi yoshlarga har doim bitta so'zim bor. Yaxshi ko'rgan sporting bu futbolmi? Birinchi raqamda qolish kerak. Ikkinchi raqamga o'tdi, bo'ldi, nimagadir erish bo'ldim sportda, faqat boshqa sohalarda ham menimcha erishdim degan kuni уже hamma narsa to'xtaydi. Shu narsaga berdingmi hayotingni, bundan zavqlanganda ikkinchi planga o'tmasin. Ikkinchi planga endi og'izda aytish osondir bu narsa. Lekin o'zimdan kelib chiqqan holda xohlayman bizdan ham zo'r futbolchilar chiqsin, to'p tepadigan, suradigan, kelajakda o'sha mayli biz qanaqadir armonda deymiz, chiqolmadi deymiz, hozirgi paytda juda ham imkoniyatlar keng. Bizning payt bilan ko'pincha aytishadi, sizlar paytingiz boshqa edi-da. Lekin o'sha pravilalarda qolgan, o'sha maydonni razmeri qolgan to'p o'sha masalan ikkinchi planga o'tmasa juda ham ko'p iqtidorlar bor. Nimaki men oddiy narsani eslayman, mana shu Shomurodov masalan u qanaqadir anaqa ketib qo'rqqadi-yu Rostovga ketdi. Urunov
Mesela Ufa'ya vardı. Her zaman ben bırakılardı pul dişedi, pul uzuna uzun kemiydi. Pulu alış için hem yerden tofası hem ilgili alış gerek. Uzuna uzun kol geçip kalmıyor. Onun teki de cüdem kodda mehnet yaptı. Kupancı bırakılı yetişedi. Pul. Eken kim tekin geçliydi? Bağırdır insanlar. Lekin başka sahada, sahada mesela ertelep saat 9'dan 6 geçen işki baradı, doğru mu? Şu aileyi alışıyor, bala çakasını bakışıyor. Futbolçilerin kuduşuna kadar. Lekin mehneti başka bıttı. Malin 2 saat deyişer. Lekin o 2 saat oyuna veriş için 3 ay tergerli kuruş gerek. Pardanın arkasında kurulmaydı bu narsa. Ve o şey uruğun fiyatı otkanım hem arzımen yani pul gitti korkkanı yok, kutu oturganı yok. Menge şunçı biriyle, ben keyin oynayayım ben diyen yok. Münakalanı ben privetsiz tıklamam mesela. Omatını versin, iyi münakalı kubuluşki, kokuş gerekemez. İyi bana o şenden keyin uzun mehneti orkalı. Bari onu onunla dodasiyem, buğusiyem, togasiyem oyna vermiydi. O şey oyuncu oynaydı. O şey mehneti orkalı. Ve bana uzun mehnetin hasılı, mesela Spartak'ı tehlif kılıştı. O zaman Celaleddin'e gitti. Uyuyam telefon kılıp, mesela Mırcalı'daki dua koyayım dedi, kursam olup gittim. Kopkottu bala olup konmandı öyledim de. Şu balayam, cüdeyem, ne dedi, tasarlayıp gittim. Casırgem yettim. Ukem bitti neresi. Ağzı kit olsa. O başka devlet. Hamas uzun kolindi. O şey etken yapımı isimden çıkarmayayım. Ne mi? Etken mesleysem sen kopya etu bizi duattı de. Bitti narsa var, ikinci planga otmasın. Maladis, omatını versin. Oşan için hem şuna futbolçilerimiz kopası yok ki, Atabey Şükürfen mesela, ketti, yem unaka, anaka yık etmeyen, uzun mehneti bilen. Lekin bana oşan narsa hem, kanaka yaman carahat oldu, Xitoy bilen. Lekin sabırlı bilen. Oşan uzge, kanaka dur, işan yani, bu, da, burada bir bril otip gitti. O bize uçun şunu da otip gidiyor. O uçun kanak kıyınçiliği bu genini uzu bilen Allah bilen. Değil mi sana? Atrafı da ailesi biledi. O şuan için hem malades doğrusu. Küçülü insanla. Şuna kadar narsalardan otip gidiyor. Bir kılı tüket var adı. Kupu ne işitken bize. İnsan uzu bir yol açadı. Buraya aç vermeydi bari. Rusya ve Birleşik Arap Emirlikleri kulüplerde top sürdüğünüz. Ligen erliksiz genini bana uğur geldi. Ya oğlum var müstakil. Demek ki 14 yaşım mı? O şey birinci bulup Moskva'ya o şey 84. yıl borgen ben şekilli. Anakıp koygen ben. Rus dilini bilmesiydim ona kadar. Rastı da südayını. Şimdi mahalle, uyda, Uzbekçe, Maytep'te şimdi ona kadar okulmayan. Yani şu narsayam Rus dilini hali geçen cay yaşı bilmemem. Lekin anonim dedi, til bilgen deydi, Kiev geçen varad deydi. Şu narsa ki müstakilli, uzun müstakil yürüyüş. Mesela çok farklı situasyonlar bo'ladi, jamoa bilan yürüyende o başka narsa kimdir 50 başı dedi. Bo'ladi. Ha, bu da bir uzun bo'lib qolganda o'zi farklı situasyondan çıkıp geçişin kerak. Lekin o şey yetayotganim dünya ko'rdim de. Ja, endi bize anonim dedi, ingliz tilini o'rgandi. Uşu çünüp çünüp ana akıp yotkenden keyin keyin emirattan qaytgan ben bari burga. Demek ki otdi u paytlar sal boshqa chora harakat qilinardi. Qanaqadir qiziq holatlar bo'lganmi shu legionerlikda? Qiziq holat klubni bir ma'muri san legionersan-u koptuğunu o gün deb artadan borib urib qo'ymaysanmi degan gap meni kuldirgandi. Jamoaviy o'yini u paytda boshqacha fikrlashardi, endi bunga ham necha yil bo'ldi hozir. Bir 20 yilchi bo'lib qoldi shakli. Paxtakor libosida o'ynash, bu jamoada to'p tepish qanday hissiyot beradi? Yotsang ham, tursang ham, masalan, paxtakor xayolda bo'lardi, faqat. Paxtakorda to'p tepish, masalan, de qani shu jamoada ham o'ynaykanmanmi deb, masalan, taklif qilisharmikan degan ma'noda endi. Lekin bu narsa juda ham tez amalga oshib ketib qoldi. O'zim kutmagan holda, nimaki 16 yoshimda, hamcha 87 yil fevral oyida taklif qilishgan. I adashmasam Daugavaga qarshi Rigani
3 minutga chiqqanman. 3 minutga chiqib kottalar bilan o'ynash, masalan, odam karang bo'lib qolgan. Keyin uje jahon chempioni bo'lganimizdan keyin uje 87-yil agar rasman olishganda uje jahon chempioni bo'lib kelganda shu bilan sentyabrdan uje boshlaganmiz. I birinchi golimni menimcha Paxtakorga birinchi ligada edi. Kirill Sovetovga urilgan edi o'sha anaqasi. Legioner sifatida o'ynagandan so'ng doim Paxtakorga qaytgansiz. Ammo 2005-yil Mashalga. O'shanda ham Paxtakor varianti bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan unda. Nimaki, menga taklif bilan Mashal jamoasi chiqilgan. 2002-yilgi jahon chempionati saralashi doirasida Baaga qarshi o'yinda isitma yuqori darajali harorat bilan o'ynaganingiz aytiladi. Chindan shunday bo'lganmidi? Shunda o'zingiz xohlaganmisiz maydonga tushishni yoki murabbiy? Yo'q, murabbiy majburlamagan. O'zim xohlaganman o'sha paytda. Baaga qarshi o'yinda 5-minutdami gol o'tkazib yuborganmiz. O'sha o'yin davomida bitta dona shtrafnoy emas edi. O'tdi bir necha bor. Masalan, 10 taga yaqin shtrafnoymi, uglovoylami o'xshamagan. Hali ko'z oldimda bu narsalar. O'sha masalan, boshida o'tkazib yuborganmiz, keyin hamchi qamal qilib kirmasa kirmas ekan-da. To'p xolamasa qiyin ekan. Yarim metrdan ham bura olmas ekan. 2006-yilgi jahon chempionati play-off doirasida Bahrayn bilan o'yin qayta o'tkazilgan. Shunda milliy jamoa a'zolari takroriy o'yinga qanday munosabat bildirishgan? Xolamaganmiz o'zi. Bizi tayyor edi u. Endi bu haligacha juda ham ko'p gapiriladi, sir kimdan chiqqan? Endi o'tgan ishga salovat deydi-yu, lekin kimdan chiqqan bo'lsa ham bu noto'g'ri ish bo'lgan. O'ylanmasdan turib birinchidan sudyaning xatosiga raqib jamoasi javob berish kerak emas. Agar qaraydigan bo'lsa, teskarisi ham bo'lishi mumkin edi. Uyda o'sha 1-0, o'sha sudya bilan bo'lgan vaziyat, undan keyin o'shandan keyin ham menimcha Anvar Soliyev ham bemalol birga bir chiqib ura olmagan, masalan, darvozani ustidan o'tib ketib qo'ygan, kirmagan. O'yin tugagan, сразу u yoqqa uchib ketganmiz, Bahrayinga kelganmiz, o'yin oldi mashg'ulotiga chiqqanmiz, bolalarda kayfiyat yaxshi, hamma sog'-salomat edi. Jamoa ham qanaqa ahli edi. Qolaversa kelgan, agar adashmasam, 10-chi nomeri kapitan edi, polzashitni o'rtada o'ynardi. Saru kartochka bilan o'tkazib yuborardi. Yana ikkita o'yinchisimi, yana bitta o'yinchisi saru kartochka bilan o'tkazib yuborardi. I bitta hujumchisi jarohat olib, jarohatda edi bu. Lekin biz o'zimizga ishongan edik. O'tda ham masalan bu yoqda hakam masalan qol qo'yib qo'ydi-yu. Farqi yo'q edi, u yoqda masalan baribir yutishimizga ishongan edi. Shunaqa anaqa bilan kayfiyat bilan ham borilgan edi va ana atmosfera deydi-yu, jamoani ichida ham kayfiyat juda ham yaxshi edi, a'lo darajada edi. I mashg'ulotdan kelib qaytib kelganimizda bizga bo'ldi, kiyimlarni yig'ishtiringlar, uchib ketamiz deyishganda o'shanda hayron bo'lib, o'sha yerda eshitib qo'yganmiz, qanaqa qilib deb masalan. Kim biladi? Может endi boshqacha bo'larmidi masalan-da. Shu futbolchilikdagi yutuqlaringiz, faoliyatingiz asosan Paxtakor bilan bog'liq. Lekin murabbiylikda esa Bunyodkor. Bunyodkor bosh murabbiy sifatida Paxtakorga qarshi o'yinlarni o'tkazganingizda Paxtakor muxlislari qanday munosabat bildirgan o'sha vaqtda? Yo, endi har xil. Ani el og'ziga el tutib bo'lmaydi. Hozirgacha ham masalan opit prixodit godami dedi-yu, malaka yillar davomida keladi. Baribir anu inson zoti bor ekan, gap to'xtamaydi bu dunyoda. O'shaning uchun ham hammani ko'ngli og' bo'lmaydi. Lekin bitta narsani bilaman, Allohga ming qatla shukr, yuragimdan chiqarib o'zimning ishimni qilganman.
Birov yomon ko'rsatish emas. Yoki kimgadir yomonlik qilish emas. Masalan, kimdir ranjitishda tilda ranjitib qo'yish mumkin, qattiqroq gapirib yuborish mumkin. Shunda ham uzr so'rab qo'yaman. Biz ham insonmizmi? Beayb Parvardigor deydi. O'shaning uchun ham lekin hech qachon jahlim chiqsa keng saqlamasdim. Saqlamayman. Haligacha masalan, anu amti qoldirib, hali shoshmay tur deydiganlar bo'ladi-yu. Unaqa narsa yo'q. Lekin anu o'zbeklardan bitta gap bor, 10 ta tap-tapdan bitta shap-shap yaxshi orqadan gapirgandan ko'rasa yuziga yetib qo'ya qolaman fikrimda. Ishi bilan olam Guliston. Bo'ldi, esimdan chiqdi ertasiga. A muxlislar, bizim muxlislar uchun olam bor. Lekin muxlislar har xil. Kimdir paxtakorga, oldin bitta paxtakorga muxlislik qilinardi. Nobahor SSR paytida neftchi. Hozir har bitta viloyatda, shaharda o'zining jamoasi bor. Biz o'zimizdan ishimizdan qilish masalan. Tushgan inson, ko'rgan odam futbolni ko'rib baribir qanaqadir rohatlanib ketishdi baribir. Milliy terma jamoa o'zi boshqa narsa. Butun har birimizniki masalan. Murabbiy bo'lish fikri qachon tug'ilgan? Futbolchilikda yo'q, niyat qilib qo'yganmidingiz? Endi o'ylab yurilgan-u, nu qanaqa bo'lishini bilmayapman. Lekin bitta narsani aytaman, futbolchilik bu boshqadir. Murabbiylik bu вообще boshqadir. Nikat bitta sohaga o'xshaydi. Futbolchilik paytingda o'zingga javob berasan. A murabbiylik paytida jamoaga futbolchi bo'lsang, 5 minut oldin kelasan, bo'ldi. 5 minutdan keyin ketishing mumkin edi. Qolsang, yarim soat, 1 soat, u o'zingning tabiingga bog'liq. Murabbiylarda kerak bo'lsa yotib qolasan ham-da. Nega bizda legioner murabbiylar deyarli yo'q? Men bilmasam endi. O'zbekiston baribir O'zbekistonda. Hech nima almashmaymiz. Muxlislik ham, ammo boy jamoada ishlash, muxlisi ko'p, lekin o'rta miyonada jamoada ishlash. Qaysi biri murabbiyni kuchli qiladi, rivojlantiradi? Muxlis ko'p. Muxlis ko'p. Qaniysa. Eto mana o'sha boy aytib o'tganim, avvalambor muxlislik uchun. Masalan-da, mana hozir pandemiya sababli masalan muxlislarsiz o'ynadi-da. Baribir nafaqat biz, Yevropa ham o'ynadi. Qanaqadir nima deydi? Osh go'shsizmi? Qazisizmi? Mana shunaqaga o'xshab quruq bo'lib qolgan-da. Baribirga de qanaqadir oldi, masalan, mana nafaqat o'ynaganimizda shu murabbiy bo'lganimizda, hozir Islomma o'sha Ozodlikda o'ynaganimizda 96 ming odam. 96800 deydi menimcha. Liga chempionlar finalida 59 ming mi, 60 ming bo'lgan. Biz o'shanda Rivaldo ham o'ynardi. Bruno yutgan edi. Mana shunday gaplashib eshitilmas edi. Shunda kirib ketilardi. Demoqchi bo'lganimki, muxlislar bilan albatta qiziq. Murabbiy Qosimov qattiqqo'lroq. Oilada ham shunaqa tartibli va qattiqqo'l otamisiz? Albatta, uyda nima deydi, talabchimiz. Bu yoki boshqa ish, masalan, bizdan ham talabchan bo'lishgan. Tag'in ham bular g'ish quymaydi. To'g'risida beton qormaydi. Biz vaqti kelganda g'ish ham quyganmiz, beton ham qorganmiz, masalan, o'shaning uchun ham aytaman, imkoniyatligi keng, lekin baribir talabchanman, albatta. Noto'g'ri qilsa, noto'g'ri qilding deb urishaman. Bu normal hol. Nimaki bilish kerak. Noto'g'ri qilayotganligini. Yo'q, endi deganim u faqat jahldorda emas, baribir uyga kelgandan keyin baribir anu balans ushlanadi albatta. O'zining anaqasi bo'lishi kerak, balansi bo'lishi kerak. Futbol va oiladan birini tanlashga qiynalgan vaqtlaringiz bo'lganmi? Yo'q, avvalam bor, ayolim hech qachon nima deydi? Aytadi-yu, til deydi-yu. Da oilada bo'ladi har xil vaziyat, masalan, masalan yo'ldaman, musobaqada qanaqadir problema, qanaqadir o'ziga yarasha
bola kasal bo'lib qolish mumkin, yana nimadir, masalan, har doim ayolim bildirmasdan o'zi hal qilgan, meni qo'yotgan ishim soham futbolda o'sha ta'sir etmasli, masalan-da chalqitish, og'ir paytda ham, kasal bo'lganda ham telefon ubu deb gapirilmagan, masalan, himoya kuchli bo'lgan. O'shaning uchun yarim himoyada men aytayotganim oilam tarafdan-da himoya kuchli bo'lgan yordam berib, masalan, ayolim hech qachon unaqa edi, bunaqa deb gapirilmagan. Shu to'g'ri fikrlab, o'yin bor, o'yinga chiqib, fikr o'zgarish kerak emas deb, kerakli nega aytmagansizlar degan paytda ham aytilmagan mana shu narsalar. O'shaning uchun himoya kuchli bo'lgan. Minnatdormiz. Shuning uchun bemalol ko'p to'n tepganmiz. Oilada futbol muhiti hukmronmi yoki uyda futbol haqida gapirishlarini xohlamaysiz? Yo, unaqa futbol iloji boricha juda ham kamdan-kam endi o'tdi boshqacha, naborot uyga kirsang, nevaralaring kulib tursa, yerib, uji boshqacha, uji boshqa davr masalan-da. Dastlabki murabbiylikdagi dastlabki davrlaringiz bilan hozirgini solishtirsak, matbuot anjumanlarida farqni ko'ramiz. Ya'ni hozirgi Mirjalol Qosimov ancha gapga usta bo'lib qoldi. Ay yo'q. Bu murabbiylik ta'sir qildimi shunga? Yo'q, endi albatta qanaqadir izlanasan, ko'rasan, aytaman-ku, vaqt 50 yil o'zimas ekan, qochardim-da o'zi. Haligacha iloji borsa kam. Bu nima kerak bor, masalan, de bir yili Moskvada intervyu bersam, antar-tontar qilib boshqacha yozibdi, o'zidan o'tib tashagandi. O'sha men bilmayman, anaqa bo'lgan, 4-oylik kelgan. I kelgan anu qancha ko'p gapirsang, shuncha ko'p xato qilasan deyshadi-yu. Shuning uchun iloji boricha qisqa, kam londa bo'ldi shu bilan. Mashina yoqtiraman. PR yoqtirmayman, to'g'risi. İlacı borçu kaçıp, yuva kupçiliği bilşedi, telefon kılşedi, yuva uzur mu sorayım, taklif için rahmet deyim, ilacı borçu pastı, çetroda. Gelecekte yani Özbekistan Milli Cemaatinden taklif olsa, razı borası mı başkaları şey? Onu oylayıp görme. Onu oylayıp görme. Harbi yükü ağır. Yükü ağır, uzunmaz. O'xshab qolsa, masalan, o'xshab qolsa sandan zo'ri yo, sal o'xshamasa sandan yomoni yo. Yo'g'a anaqadan. Endi hammani ko'ynini olish oson emas-da. Na u yo bu yo deyilinadi, men o'zimman. Yuraydan chiqotgan gap. Agarda shunaqa vaziyat, vaqt soati bilan, na soldatimiz yo demaymiz, masalan, aytaman ertaga nima bo'ladi, xudo poshsho. Rozibi o'sha 13-chi yil edi-da, 14 ochko bilan chiqa olmaganmiz, yuki og'irdi. Yuki og'ir, talab, talab, talab. Aytaman-ku o'sha, agarda o'sha paytda, masalan, agarda o'sha payt o'sha aytaman-ku hozir mendan zo'ri bo'lmas edi. Yoki o'sha jamoada o'ynagan bolalar, o'sha avlodda ishlaganlar. Lekin o'sha yilda chiqa olmaganimiz juda ham cho'chiliga oq tushib ketdi-yu. Lekin o'zimdan o'tganini o'zim bilaman, baribirga ham. Lekin o'sha paytda terma jamoani boshqarib, masalan, yomon o'yin ko'rsatganimiz yo'q, yomon natija ko'rsatganimiz yo'q. Masalan, 14 ta ochko ham menimcha hali olinmadi. Endi bu 14 ta bo'ladimi, 18 ta bo'ladimi, agarda u yoqqa putyovka bermasa, u nolga tengdi baribir qilingan mehnatlar. Allohga ming qatla shukr, bu noshukrlik emas, lekin juda ham katta malaka ham bo'ldi. Har doim aytaman, ishlamagan u nima deydi, xato qilmaydi masalan. Keyinchalik baribir, lekin juda ham yaqin edi, juda ham xohlagan edi, masalan, o'sha Braziliyaga borish, Braziliyaga bu nafaqat bizani anu poydamizga, masalan, личность yoki futbolchilar. Bu keyingi pokoleniya, kelajakni o'ylab ham, masalan, o'sha aytiladi-yu, skautlar,
Jahon chempionatiga bir marta chiqqandan keyin uje atrofdagilar boshqacha qarashi, u o'sha ma'noda men hozirga kelib esimda o'sha bolalar futbolchilar bilan ham gaplashganimizda, shogirdlar bilan masalan, qiyotgan ishlaring bitta o'zlaring emas, masalan, kiyotgan keyingi avlodga ham juda ham katta bitta zamin yaratib ketishdi. O'shaning uchun ham harakat qilingan. To'g'risini aytsa, o'sha paxtasi bo'ldi, masalan. Hozir kulishimiz mumkin, lekin u paytda yomon yig'latib ketgan. Haqiqatan ham u erki anu ichidan yig'laydi deydi-yu, ko'zini ko'rsatmay, masalan. Anu futbolda ham ikkita vartaga deyiladi-yu. Yaxshi taraflari ham bor, yomon tarafi bir xillaridan u chaqib ketadigan joylari ham bor.